Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan Umurzoq O'ralov. Bugungi darsimizda 2-chi va undan yuqori darajali tenglamalar sistemasi mavzusi ostida berilgan testlarimiz tahlili bilan tanishamiz. Demak, 1-chi testimiz m kvadrat minus mn teng 48. N kvadrat minus mn teng 52 bo'lsa, m minus n nechiga teng deyilgan? Qo'shib yuboramiz ushbu hadlarini. Minus mn ga minus mn ni qo'ysak minus 2mn bo'ladi. Plus n kvadrat teng 100. 48 ga 52 ni qo'shdik. Bu m minus n ning kvadratiga teng bo'ladi. Hop. M minus n teng bo'ladi plus minus 10 ga. Chunki qaysi sonning kvadrati 100 ga teng? Plus minus 10 ning. İkinci testimiz tahlili bilan tanishamiz. X kvadrat minus 2x y plus y kvadrat teng 9. Mana bunu pastni to'liq ko'paytirib boramiz. Shunda 4x y bo'ladi, teng 4 ni 10 ko'paytirsak 40. Qo'shamiz. X kvadrat minus 2x y plus 4x y qo'shilsa 2x y bo'ladi. Plusdan 40 9 qo'shsa 49. Demak, x plus y ning kvadrati 49 bo'lsa, x plus y o'zi plus minus 7 ga teng. Bu yerda moduli so'ralgan ekan, demak 7 ni o'zini olamiz. 3-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. X y 6 ga teng, y z 2 ga teng va x z 3 ga teng. X musbat deb aytilgan. X musbat bo'lsa y ham musbat bo'ladi, y musbat bo'lsa z. Demak, bularning har biri musbat. Ko'paytirib boramiz o'zaro. X kvadrat, y kvadrat, z kvadrat teng 36 ga. Demak, x, y, z teng bo'ladi. Qaysi sonning kvadrati 36 ga teng? 6 ning. Plus 6 ni olamiz musbatni so'raganligi hisobidan. Keyingi savolimiz bu 4-chi savol bo'lyapti. 4-chi savol misollari. X kvadrat plus y kvadrat teng 225. X kvadrat minus y kvadrat teng 63. Qo'shib yuboramiz bu yerda. X kvadrat, x kvadrat, 2x kvadrat minus y kvadrat plus y kvadrat qisqarib ketdi. Buni hisoblasak 288. X kvadrat teng 144. X teng bo'ladi plus minus 12 ga. Demak, qaysi sonning kvadrati 144? Endi bir safar ayirib yuboramiz. Ayirsak x kvadratlar qisqarib ketadi. Y kvadrat minus y kvadrat 2y kvadrat bo'ladi. 225 dan 63 ni ayirsak 2162. 2 bo'lib yuborsak y kvadrat teng 81. Y teng bo'ladi plus minus 9. Bizdan moduli so'ralgan ekan. Modul x 12 bo'ladi. Modul y 9 bo'ladi. Ayirsak 3 degan javob chiqar ekan. A javobda. Keyingi savol bu bo'ladi. Bizda beshinchi savol. Xo'sh, beshinchi savolda aytadi. P kvadrat plus P Q teng 96 ga. Q kvadrat plus teng 48 ga. Qo'shib yuborsak buni ham P kvadrat plus 2 P U plus U kvadrat barobar 144. Endi P plus U'ning kvadrati bo'ladi 144. Qaysi sonning kvadrati? Albatta plus minus 12 ning kvadrati 144 ga teng bo'ladi. Bizdan ushbu javobni so'ragan ekan. 6-chi savolimizga qarab o'tamiz do'stlar. 6-chi savolda. Mana bu yerdan x kvadratni topamiz. X kvadrat minus 1 bu tarafga plus 1 bo'lib o'tadi, teng 1. X qaysi sonning kvadrati? Plus 1 va minus 1 bo'ladi. X o'rniga 1 beraylik. Keling, x o'rniga 1 beramiz. 1 y kvadrat barobar minus 4. Y kvadrat minus 4 bo'ladi. Bu bo'sh to'planadi. Demak, 1 berib bo'lmas ekan x o'rniga. Endi x o'rniga minus 1 beraylik. Minus 1 bersak minus 1. Y kvadrat minus 4. Y kvadrat teng 4. Demak, y teng bo'ladi. Plus 2 va minus 2. U holda minus 1 berganimizda x ga y'imiz 2 bo'ladi va minus 2 bo'ladi. Javob ko'rinishi quyidagicha. Minus 1 berganimizda 2 bo'lyapti. Minus 1 berganimizda minus 2 bo'lyapti. Mana bu javobga to'g'ri kelyapti. D javob hisoblanadi. Xo'sh, 7-savol. X plus Y'ni
hesaplayın degan ekan. X kvadrat plus 2x y plus y kvadrat qilib qavsga yuboramiz. X kvadrat plus y kvadrat o'rniga 10 yozamiz. Mana bu ikkalasini o'rniga 10. X y o'rniga 3. 2 ko'paytirilgan holatda. Xo'p, 16 bo'lar ekan. 16 degan javob C variantida. 8-testimiz tahlili bilan tanishamiz. Bu ham yuqoridagi misol singari ishlanadi. X y to'riga teng, y z 7 ga teng, x z 28 ga teng. Bularni ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, x kvadrat y kvadrat z kvadrat teng 28 kvadrat. X y z teng bo'ladi 28 ning o'ziga, chunki y musbat bo'lsin degan. Y musbat bo'lishi x ning ham musbat bo'lishini bildiradi. Vaziyatning ham musbat bo'lishini bildiradi. U holda javobimiz plus 28 B variantga mos keladi. Keyingisi 9-savolimiz y-x kub teng 0 degan. Y o'rniga x kub. Minus x kub bir tarafga plus x kub bo'lib o'tadi. Mana bu y o'rniga x kub yozamiz. X kub barobar 16x. Bir tarafga olib o'tamiz. X kub minus 16x teng 0. X ni qasdan tashqariga chiqaramiz. X kvadrat minus 16 teng 0. X teng 0. X kvadrat minus 16 teng 0. X kvadrat teng 16. X teng bo'ladi plus minus 4. Demak, x'imiz 0 ga teng bo'lganda 2 ta ko'rasiz, mana bu yerda javoblar hosil bo'ldi. X teng 0 bo'lishi mumkin ekan, x teng bo'lishi kerak ekan, plus minus 4 ga. Y cha 0 bersak 0 bo'ladi, 4 bersak 64, chunki bu yerda x ning o'rniga yozyapmiz. X o'rniga 0 bersak 0, 4 bersak 64, minus 4 bersak minus 64. Shunaqa javobga ega bo'lishimiz kerak ekan. Demak, bu A javob 0 0, 4 64, minus 4 minus 64. 10-chi savol A ko'paytirilgan B teng 18, B ko'paytirilgan C teng 25, A ko'paytirilgan C teng 8. Bularni ko'paytirib yuboramiz, natijada A kvadrat B kvadrat C kvadrat teng bo'ladi 3600 ga. U holda A B C teng bo'ladi 60 ga. A B C musbatligi haqida gap ketmagan, lekin ildizosida bo'lganligi uchun musbat deb tushuniladi. ABC'ni top deyilgan, faqat ildizosidagisini, demak, ildizosida ABC'ni top deyilgan. ABC 60 chiqdi. Bu 60 degan 4 ko'paytirilgan 15. 4 dan 2 chiqadi. 2 ildizosida 15 degan javobga ega bo'lar ekanmiz. A javobda xuddi shunaqa variant keltirilgan. Keyingi savolimiz 10-savol. 10-savol esa quyidagicha ish. 11-savol ekanmiz. 11-savol esa A kvadrat B kvadrat AB 91. Keyin A kvadrat B kvadrat teng 61. Ayrib yuboramiz. A kvadrat ketadi, B kvadrat ketadi, A buni o'zi qoladi. 91 ni 61 aytsak 30. Demak, A 30 ga teng. Xo'sh, ko'rinish quyidagicha bo'lyapti. Demak, A kvadrat B kvadrat yig'indisi 61, A buni o'zi esa 30 ga teng. Mana ikki ko'paytiramiz buni ham, buni ham. Natijada qo'shib yuboramiz. A kvadrat plus 2AB plus B kvadrat ko'rinishga ega bo'ladi. 30 ga kim ko'paytirsak 60, 61 ni qo'ysak 121. Bu ildizosida A plus B dan A plus B dan kvadrati teng 121 bo'ladi. Bu yerdan ko'rinibdiki AB plus minus 11 chiqadi. 11 ni olamiz. Musbatini olishimiz kerak modulda turganligi uchun. C varianti. Xo'sh, 12-savol x kvadrat ko'paytirgan y teng 50, x ko'paytirgan y kvadrat teng 20. Ko'paytirib yuboramiz. X kvadratga x, x kub, y ga y kvadrat, y kub teng 50 ga 20 ming. X y teng bo'ladi 10 ga. Ya'ni qaysi sonning kubi 1000 bo'ladi? Albatta 10 ning. 4-savolimiz. 13-savolimiz ekan o'zi. 13-savolimiz. 13-savolda a minus b 1 ga teng ekan. Mana buni yoyaylik. A minus B va A plus B. Hamda A minus B teng 9. Mana bu 1 ga teng. Aytilgan shunaqa deyman. Bu ham 1 ga teng. Bu ham aytilgan. Demak, 1 ni A plus B ga ko'paytirsak, baribir A plus B hosil bo'ladi, teng 9. A minus B esa teng 1. Bu yerda A B so'ralgan ekan, A ko'paytirilgan. Topib beramiz. A ga A ni ko'paytirib qo'shsak 2A, B ga minus B ketadi. 9 ga 1 10, 2 ga bo'lsak 5. A 1 1 5 ga teng. A'ning o'rniga 5 qo'yamiz mana bu yerda. 5 + 1 = 9. B esa
9'dan 5'ga ayirganimizga teng bo'lar ekan, 4ga teng bo'lar ekan. A bilan 1ning ko'paytmasi esa 20 ga teng bo'ladi, chunki bu 5 chiqdi, bo'lish esa 4. Xo'sh, savol. Navbatdagi savol bu 14-chi savol ekan. X kvadrat minus 5 x y plus y kvadrat teng minus 47. X y teng 21. Bizden x plus y so'ragan. X plus y topib olish uchun 7 ko'paytiramiz pastini. 7 ko'paytirsak, dastlab avval o'zini-o'zi ko'raylik. Barobar minus 47. 7 ko'paytirsak 7 x y barobar 147. Qo'shamiz. X kvadrat minus 5 x y ga 7 x y qo'shsak 2 x y bo'ladi. Y kvadrat barobar minus 47 ga 47, 147 ni qo'shsak 100 bo'ladi. Demak, x plus y ning kvadrati teng 100. X plus y teng bo'ladi plus minus 10 ga. İkinci savolimizda esa endi 7 ga emas 3 ga ko'paytiramiz pastni. 3 ga ko'paytirsak va endi qo'shamiz. X kvadrat minus 5x y 3x y qo'shsak 2x y bo'ladi. Plus y kvadrat. Mana bu 21 ga 3 ko'paytirsak 63, 63 dan 47 ni ayirsak 16. X minus y ning kvadrati teng 16. Demak x minus y teng bo'ladi plus minus 4 ga. Bizdan bu yerda modul so'ralgan. Buniki 10 chiqqan edi, buniki 4 chiqqan edi. Ikkalasini yig'indirsak 14 ekan. D javob variantiga mos keladi. Keyingi savol. 15-chi savol. X kvadrat x y teng 28. Y kvadrat x y teng minus 12. Ikkalasini qo'shib yuboramiz. X kvadrat minus 2 x y plus y kvadrat teng 16. X minus y ning kvadrati teng 16. X minus y teng bo'ladi plus minus 4 da. Bizda modulni so'ralganligi uchun plus 4 ni olamiz. 16-chi savolga to'xtalamiz. Navbat 16-chi savolga yetdi. 16-chi savol. Demak, har birini 0 ga tenglashtiramiz, chunki faqat 0 ning kvadratlari yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Bu kvadratlar ekan. X minus 4 teng 0. 0 ga tenglashtirdim bunu. Bunu ham 0 ga tenglashtiraman. X teng 4 ga. X o'rniga 4 qo'yib yozaman mana bu yerga. 4 minus y kvadrat teng 0. 4 teng y kvadratga. Y plus minus 2 ga teng. Ana endi x plus 2 y so'ralgan ekan. X o'rniga bu sefer 4 qo'yamiz. 2 ko'paytirgan y o'rniga esa 2. 8 chiqadi. 4 plus 2 y o'rniga endi minus 2 qo'yamiz. Minus 2 qo'ysak 0 chiqadi. Javobimiz 0 yoki 8. 17-chi savol. MN natural son. Natural son mana bu ildizni yo'qotish uchun mana bu yerni 0 ga tenglashtirib yuboramiz. N minus 5 teng 0. N teng bo'ladi 5 ga. 5 bersak mana bu ildiz butunligicha o'zi bilan olib ketadi. Ildizdan qutulamiz. Xo'p. N kvadrat, ya'ni 5 ning kvadrati plus 6 ko'paytirgan M ko'paytirgan 5 plus 5M teng 0. Hisoblaymiz. 25 bu 30 bo'ladi. Bu 5N qatnashyapti bu yerda ham. Demak 25 barobar 25M. N teng bo'ladi 1 ga. M minus N ni so'ragan ekan. M 5, M 1. Natija 4. E javob. Yamos kelar ekan ushbu javob. Keyingi savolimiz 18-chi savol. 18-chi savol. 18-chi savolda x kvadrat y x y kvadrat teng 48 ga x kvadrat y minus x y kvadrat teng 16 ga qo'shib yuboramiz. 2 x kvadrat y mana bu minusliklar ketadi-yu 64, ya'ni x kvadrat y teng 32 ko'rinishga keladi. Endi ayirib yuborsak ham bo'ladi. X kvadrat y dan x y kvadratni ayiramiz va x y kvadratdan ayiramiz minus x y kvadratni. Bu 2 x y kvadrat bo'ladi 32. X y kvadrat teng bo'ladi 16 ga. Endi o'sha chiqqan natijani bitta bo'lib yuboramiz. Bo'lib yuborsak bo'ladi. Bo'lib yuboradigan bo'lsak x kvadrat y taqsim x y kvadrat teng 32 ni 6 ga 16 ga bo'lsak 2. Tepada x qolar, pastda y. X taqsim y teng 2 bo'lar ekan C javobda. Xo'sh, demak, ishimiz tartibi bir marta qo'shdik, bir marta ayirdik va chiqqanini bir-biriga bo'ldik. Endi mana buni qo'shib boramiz 19-savolda.
x kub plus 3x kvadrat y plus 3x y kvadrat plus y kub teng 8 bo'lar ekan. Ya'ni x plus y ni 3-chi daraja 8 ga teng ekan. U holda x plus y 2 ga teng bo'ladimi? Va javob 19-chi. 20-chi testimizga o'tamiz. Xo'sh, 20-chi testda mana buni 3-chi darajaga oshiramiz. X kub 3x kvadrat y 3x y kvadrat plus y kub teng 125. X kub y kubni hisoblasak 35 ga teng ekan. Pastamayda yozilishicha va bu ikkalasidan qavsni tashqariga 3x y ni chiqarsak x plus y teng bo'ladi 125 ga. Xo'sh, ko'rasiz x y ni mana buni so'ragan bizdan. Bu esa natijasi bor 5. 35 tarafı minus 35 bo'ladi. 3x y ko'paytirilgan 5. Mana x plus y o'rniga yozamiz. 125 dan 35 ayiramiz. Bu 15x y mana bu esa 90. X y teng bo'ladi 90 ni 15 ga bo'lsak 6 bo'ladi. Xo'sh, navbat 21-chi savolimizga kelib qoldi. 21-chi savol. 8a kub minus b kub barobar 37. A b kvadrat minus 2a kvadrat b teng minus 6. Pastni 6 ga ko'paytirib boramiz. Shunday surat. 8a kub minus b kub teng 37. Bu yerda 6 ga ko'paytirsak 6a b kvadrat minus 12a kvadrat b barobar minus 36. Chiqqan natijani qo'shib yuboramiz. Qo'shib borsak 8a kub ya'ni 2a minus b ning uchinchi darajasi barobar 37 ni minus 36 ga qo'shsak 1 chiqadi. 2a minus b ning o'zi 1 ga teng bo'lar ekan. Bu javobga to'g'ri kelyapti. 22-chi savolimizga to'xtalib o'tamiz. 22-chi savol. Umumiy vaqtlaj beramiz. A dan, B dan, A dan, B dan, B dan, B dan. Va ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. A kvadrat 25 minus A. B kvadrat plus 44 minus A. Qo'shib yuboramiz. A kvadrat plus B kvadrat teng 169 minus 2A. Minus 2A tenglikning bu tarafiga plus 2A bo'lib o'tadi. Mana o'tkazdik. Teng 169 demek. Bu a plus b'nin kvadratı. Kaçan 169 bo'ladi? 13 ga teng bo'lganda. Plus minus 13 bo'ladi. Endi bu yerda modulo a deyilgan, modulo musbat bo'lgani uchun a javob bo'ladi. Keyingi savol, x plus y ni eng katta qiymatini toping. Buni a deylik, x y esa b. U qoldi mana b, bu a. Ya'ni a plus b teng 11 ga. Bu ikkalasidan ham x y ni qavsini tashqariga olib chiqsak x plus y bo'ladi teng 30. Ya'ni x y bu b, x plus y esa bu a teng 30. Xo'p, qaysi ikkita sonni ko'paytmasi 6 bilan 5 ko'paytmasi 30, yig'indisi 11 ni beradi. Bizdan a ning eng katta qiymatini so'ragan, a ning eng katta qiymati 6 bo'lyapti. 24-chi savolimizga kelib oldik do'stlar, 24-chi savol. 1 taqsim uzasida x minus 7 ni a deb belgilaylik. 1 taqsim uzasida y plus 6 ni b deb belgilaylik. U holda ko'rinish quyidagicha bo'ladi. 7a minus 4b teng 5 taqsim 3. 5a minus plus 4b 13 taqsim 6. Ko'rinishda bo'lsin. Mana bu 3 ekan. Mana bu 3. Xo'sh, endi bu yerdan quyidagicha ko'rinishga kelib oldik. Buni 3 ga ko'paytiramiz, buni 4 ga. 3 ga ko'paytirsak 21a, 12b barobar 3. 4 ga ko'paytirsak 20a minus 12b, plus 12b 13. 52 taqsim 6. 2 ga qisqartirsak 26 taqsim 3. Buni bir-biridan ayirib boramiz. Yoki qo'shamiz buni, qo'shamiz ekan 21a ga 20a ni qo'ysak 41a. Minus 12a bilan 12b ketadi. 12b bilan 12b plus minus bo'lganicha ketyapti. 5 plus 26 taqsim 3. 41. Umumiy vaqtlaj 3 bo'ladi. 41a. 3 tadan 15, 15 ga 26 ni qo'ysak 41.
Ana 41 bo'lmaymi, 41 ketadi. Ya'ni a teng bo'ladi 1 taqsim 3 ga. A agar 1 taqsim 3 bo'lsa, b ni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Hozir hisoblaymiz buni ham. Bu yerda a ni topib olamiz. A o'zi nimaga teng edi? Yuqorida aytganimiz 1 taqsim uzasida x minus 7 teng 1. Teng. Proporsiya qilamiz. X minus 7 teng bo'ladi 3 ga. Kvadratga oshirsak x minus 7 teng bo'ladi 9 ga. X teng bo'ladi 9 plus 7 ga. Ya'ni 16 ga teng bo'lar ekan. X 16 ga teng. Yaxshi. Endi yuqorida a ni hisoblab bo'lgandik. Keling endi o'sha a ni o'rniga qo'yib hisoblaylik. 5 ko'paytirilgan a ni o'rniga 1 taqsim 3 1 plus 3 b 13 taqsim 6. Umumiy maxraj 6dan bo'ladi 2tadan. Bunga 6dan, bunga 1tadan. Bu quyidagi ko'rinishda bo'ladi. 2 ga 5 ko'paytirsak, 2 ga 6 5 ko'paytirsak 10 plus 18 b barobar 13. 18 b barobar 3. B barobar 3 taqsim 18. Ya'ni 1 taqsim 6 bo'lar ekan. Xo'p, yaxshi. A 1 taqsim 6 ga teng. A ni nima belgiladik o'zi? B 1 taqsim 6 ga teng ekan. B deb nima belgiladik? Tak, B deb 1 taqsim y plus 6 shu teng bo'lar ekan. 1 taqsim 6 ga. Bu holda y o'rniga 30 bersak to'g'ri kelar ekan. 30 bersak 30 ga 6 qo'shib 36 36 dan chiqadi. Ya'ni x'imiz 16, y'imiz 30 bo'ldi. Yig'indisa x plus y yig'indisa esa 46 bo'ladi. E javobda to'g'ri keltirilgan ekan. Xo'p. 25 tenglamalar sistema seçimidan iborat barcha ildizlar yig'indisini toping deyilgan. Bu yerda x'ni 5-inchisi, y'ni 7-inchisi barobar 32. X'ni 7-inchisi, y'ni 5-inchisi barobar 8. Bularni ko'paytirib boramiz. X 12, y ham 12 barobar mana bu 2 ning 5-inchisi, bu 2 ning 7-inchisi. Xullas 2 ning ham 12-inchi darajasi, ya'ni x 12, y 12, x 12, 2 12 bo'ladi. Hammasidan 12 ni olib tashlasak, plus minus 2 bo'ladi. Xo'p, yechimlardan iborat barcha ildizlar yig'indisini toping deyilgan ekan. X, Y'ni ko'paytmasi 12, 2 bo'lsin. Hop, mana uni hisoblaylik. X ni 5-inchisi, Y'ni 5-inchisi, Y'ni kvadrati teng 32 bo'lsin. Mana bu plus minus 2 chiqsin. Plus minus 32 bo'ladi bu holda. Y'ni kvadrati barobar 32. Y kvadrat barobar 1 bo'lsa, plus minus 1 bo'ladi. Biz plus 1 ni olib qo'yamiz, ya'ni plus minus 1 chiqar ekan javob Y'niki. X chi? X esa teskarisi bo'lar ekan demak. Minus plus 2 bo'lar ekan. Demak, x 2 bo'lganda y minus 1. Ya nega endi? Ya plus minus bo'lar ekan. To'g'ri. Plus minus. X 2 bo'lganda 2, minus 2 bo'lganda x minus 2 bo'lganda minus 1, 2 bo'lganda 1 ko'rinishda bo'lar ekan. Shunaqa javobga erishyapmiz. Xo'sh, ildizlar yig'indisi esa bular minus 2 ga 2 ni qo'shamiz, minus 1 ga 1 ni qo'shamiz, javobi 0 bo'ladi. Baribir. 26-chi savol. Xo'sh, mana bu ikkalasi uchun umumiy maxraj beramiz. Umumiy maxraj mn bo'lsin. Bunga m donadan, bunga n donadan. Ya'ni m plus n. Teng 1 taqsim 7. M plus n o'rniga minus 4 qo'yamiz. Demak, minus 4. Taqsim mn 1 taqsim 7. Proporsiya qilib ko'paytirsak mn teng bo'ladi minus 28 ga. De javobga to'g'ri kelar ekan. 26 savol edi bu. 27 savolga yuzlanamiz. X kub 3x y kvadrat 185 y kub 3x kvadrat y bu esa 58. Ikkalasini bir-biridan ayiradigan bo'lsak x kub minus 3x kvadrat y 3x y kvadrat minus y kub formulaga to'g'ri keladi. Mana 27 bo'ladi. Demak, x minus y ning 3-chi darajasi teng 27 ga. Bu holda x minus y teng bo'ladi 3 ga. D javob variantiga to'g'ri keladi. Xo'sh, endi bu yerdan ikkalasini ham qo'shib yuboramiz. Qo'shib yuborsak,
Bu ikkalasi qisqaradi-yu 2x kvadrat y teng 150 bo'ladi. X kvadrat y teng bo'ladi 75 ga. Endi bir marta ayirib yuboramiz. Ayirsak. Bu ikkalasi qisqaradi-yu x y kvadrat plus x y kvadrat teng 90. 2x y kvadrat teng 90. X y kvadrat teng 45. Ana endi bizdan nimani so'ragan edi? Bizdan nimani so'radi? X kvadrat minus y kvadrat so'ralgan ekan. Xo'p, yaxshi. Bu yerdan qarab olamiz. Hali ikkalasini ko'paytirsak bo'ladi. X kvadrat y, x y kvadratni 45 ko'paytiramiz. X kub, y kub, 75, 5 ko'paytirgan 15. Bu esa 3 ko'paytirgan 15. Xulas x y teng bo'ladi 15 ga. X y ning kubi 15 ga teng. Chunki mana bu yerda bitta, ikkita, uchta 15 ning kubi bo'lyapti-da. X y ko'paytmas deb 15 ga teng ekan. X y 15 ga teng bo'lsa, mana buni bitta yoyilib-da. X y kvadrat. Kvadrat bo'lgach, ikkita deb 45. Mana bu 15 ga tengligi ma'lum. Demak, y 3 ga teng bo'lishi kerak. Y 3 ga teng. Y 3 ga teng bo'lsa, x 5 ga teng. Bizdan shu ikkalasini kvadratlar ayamas so'ralgan. 5 ning kvadrati. 3 ning kvadrati teng 4 ning kvadrati bo'lar ekan. A javobda. Xo'sh. Navbatdagi savol 29-chi savol bo'lyapti. X plus y nasıl x y barobar 7. X kvadrat y kvadrat plus x y teng 33. Endi bu yerda bir ajoyib formula bor do'stlar. X plus y vasta x y. X plus y vasta x y. Shu ko'paytma teng bo'ladi x kvadrat plus y kvadrat plus x y ga. Birinchi mana buni javobini hisoblashimiz kerak. Buning javobi 7 ekan. 7 deb yozib qo'yaman. Keyin mana bu javobni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Mana buning javobi esa bor 133 degan. Demak, ko'rinish mana bunaqa bo'ldi hozir. 7 ko'paytirgan x plus y plus ulasida x y teng 133. U holda x plus y plus ulasida x y teng bo'ladi. 7 ga bo'lib borsak, bittadan 69 tadan. Mana shunaqa ko'rinishga keldi. Ya'ni x plus y plus ulasida x y teng 7, x plus y plus ulasida x y teng 19. Ayirib yuboradigan bo'lsak, bu yerda nimalar qoladi? Qarang. Ayirib borsak x'ler ketadi. X'ler ketadi, y'ler ketadi. Ayrı borsa. Bu ikkalasini bir-bir dersek, minus 2 dostu x, y qoladi. Hop, 7'den 19 dersek, minus 12 bo'ladi. 2'ye bo'lib yuborsak, minus 2'ye teng 6. Kvadrat qo'shsak, x, y teng 36. A, cevap bitti. 30. savol. Juda ajoyib savol. 30. savol. Keling, buni quyidagi tartibda ishlaymiz. X, y, x plus y. 10 taqsim 7. Bunu x plus y taqsim x y deylik. Ya'ni kasrni teskari qildik, bu ham teskari bo'lishi shart. Hamma-hal bo'lamiz. X taqsim x y plus y taqsim x y teng 7 taqsim 10. X dan qisqartirib bo'lamiz, y dan qisqartirib bo'lamiz. Natijada 1 taqsim y plus 1 taqsim x teng 7 taqsim 10. Mana shu bo'ladi. Endi buni hisoblaymiz, mana buni ham. Buni ham xuddi shu qadamlarni bajarsangiz, quyidagicha ko'rinishga ega bo'lasiz. 1 taqsim y plus 1 taqsim z barobar 13 taqsim 40. Keyingi mana bu qadamlarni ham bajarsangiz, xuddi shu qadamlarni 1 taqsim x plus 1 taqsim z teng bo'ladi 8 taqsim 5 ga. Xo'p, x ni toping deyilgan. O'shaning uchun bu bilan buni ayiramiz. Birinchi bilan ikkinchini ayiramiz. Xo'sh, uchinchini esa qo'shamiz. Va ko'rinish quyidagicha bo'ladi. 1 taqsim y plus 1 taqsim x minus 1 taqsim y minus 1 taqsim z plus 1 taqsim x plus 1 taqsim z teng bo'ladi. Kasr qismi mana bu. 7 taqsim 10 minus 13 taqsim 40 plus 8 taqsim 5 ko'rinishda bo'lar ekan. Qisqartirib yuboramiz, qisqaradigan bu bilan bu qisqaradi, bu bilan bu qisqaradi. 1 taqsim x ga 1 taqsim x, bu 2 taqsim x bo'ladi.
Ana uchun umumiy xaraj 40 bo'lsa, bunga 4 tadan, bunga 1 tadan, bunga 8 tadan bo'ladi. 28 13 64. 2 taqsim x barobar 40 taqsim 10 79 bo'lar ekan. X teng bo'ladi 80 taqsim 79 ga. 2 ni 40 ga ko'paytiramiz. 80 79 esa bo'linadi. A javobga mos kelyapti 30-savolimiz. Keyingi savolga qaraymiz. Bu yerda trigonometriya sistemasining yechimlaridan iborat barcha x va y-larning yig'indisini toping degan. 3 ga ko'paytirib yuboramiz pastni. U holda 3x 3x 90 bo'ladi. Bilan qo'shib boramiz. Qo'shib borsak x kub plus 3x kvadrat y plus 3x y kvadrat plus y kub barobar 125. X plus y'nin 3-chi darajasi barobar 125. X plus y teng bo'ladi 5 ga. Xo'sh, u holda x plus y 5 ga teng bo'lsa, mana bu yerdan hisoblasak bo'ladi. Ya'ni ko'rinishi dastlabki ko'rinish qanaqa edi? Bir qarab olaylik. Quyidagi xo'sh, bu yerdan mana bu ikkalasidan x y ni chiqaramiz qarsini tashqariga. X y ni qarsini tashqariga chiqarsak x plus y teng 30 bo'ladi. Buni x plus y mana buni 5 ga teng deb aytilyapti. Bu holda x y 30 bo'lishi uchun x y 6 ga tengligini kelib chiqaraman. Ikkita son borki ko'paytmasa 6 yig'indisi 5 bu 2 3 yoki aksincha 3 2 bo'lishi mumkin. 4 ta son chiqyapti, lekin ushbu chiziqli trigonometriya sistemasining yechimi darajali kubik trigonometriya sistemasining yechimi 4 ta sondan iborat bo'lgani bilan ikkita yechimiga. Bularning yig'indisi so'ralgan. Xullas bizdan 10 degan javob bo'lar ekan D variantda. 32-chi savolga to'xtalib o'tamiz. Mana bu x kub y kub bu 7 ning kubi, ya'ni x y teng bo'ladi 7 ga. 7 ning kubi 343. Tayyor. Endi mana buni kvadratga oshiramiz. Buni ham kvadratga oshiramiz. Kvadratga oshirsak x ning 4-tasi 2x kvadrat y kvadrat plus y ning 4-tasi va 17 ning kvadrati. X 4-tasi 2 ko'paytirilgan x y ning kvadrati, ya'ni 7 ning kvadrati 49 plus y ning 4-tasi 2 esa 89. Buni hisoblaymiz. X ning 4-tasi plus y ning 4-tasi barobar 2 89 dan 98 ni ayiramiz. 9 dan 8 ni ayirsak 1, 28 dan 9 ayirsak 19 plus 91 bo'lar ekan. D javob variantimizda. Keyingi savolga qaraymiz. Keyingi savolimiz 33-chi savol bo'lyapti. Umumiy maxraj berib, buni ham hisoblaymiz. Demak, bu uzosda y-dan bunga uzosda x-dan to'g'ri keladi. Uzosda y plus uzosda x taqsim uzosda x y teng 4 taqsim 3. X y ko'paytmasi 9 ga teng ekan. Demak, mana buni ko'paytirganimiz 9 ga teng. Uzosda y plus uzosda x taqsim uzosda 9 teng 4 taqsim 3. Ma'lum ki 9 dan 3 chiqadi. Qisqartirib ko'ramiz. Bundan uzosda x plus uzosda y hop 4 ga tenglik kelib chiqadi. Keling kvadratga oshiramiz. Hammasidan bir yo'l o'qitib qo'yamiz. Uzosda x ning kvadrat x 2 uzosda x y plus y barobar 16. X plus y ni top degan, buni topishga harakat qilamiz. 2 uzosda x y 9 beramiz. Y teng 16. 9 3 chiqadi, 2 ko'paytirsak 6, ya'ni x plus 6 plus y teng 16. U holda x plus y 16 minus 6 yoki 10 deymiz A javobdan. Keyingi savolimiz 34-chi savol. Mana bu yerdan y ni topsak, minus x bu tarafga plus x bo'ladi, 1 plus x kelib chiqadi. Endi mana bu yerga qarang do'stlar, x plus 1. Demak bu y ga teng, x plus 1 mana. Y'ga teng, y deb yozaman. Plus 3y kelgan, 3y deb yozaman. Taqsim y. Minus y minus x nechaga teng? Y minus x 1 ga teng. 1 deb yozaman. 1 plus 3 taqsim 2 x minus 2 teng 2. Y ga 3y qo'shsak 4y bo'ladi. 4y ni y bilan qisqartirsak 4 bo'ladi. Minus 4 1 ga 3 qo'shsak 2 x minus 2 barobar 2 bo'ladi. Mana buni qisqartirsak yana 2 bo'ladi. Xo'sh, endi mana bu minus degi kasr bu tarafga plus bo'lsin, 2 bu tarafga minus bo'lsin. Ya'ni 4 minus 2 2 taqsim x minus 2 bo'lsin.
Mana bu 2 bilan bu 2 ham qisqaradi. X minus 2 1 ga teng bo'lishi kerak. X teng bo'lishi kerak 3 ga. X 3 ga tengligi ma'lum bo'lsa, Y 4 ga teng bo'ladi. Mana bu yerdan. Mana bu X 10 ga 3 qo'ysak, 1 ga 3 qo'shamiz, 4 bo'ladi. Ikkalasini ko'paytmasi so'raladi. X, Y ni ko'paytmasi. E javob 12. Va so'nggi savolimiz 35-savol. 1 taqsim x ning 4-darajasi plus 1 taqsim y ning 4-darajasi 162 ga teng. X ni 1 taqsim x ning 3-chisi plus 1 taqsim y ning 3-chisi teng bo'ladi 0 ga. 1 taqsim x ning 3-chisi minus 1 taqsim y ning 3-chisi bu x teng minus y ga ekanligini bildiradi. Xo'sh, o'rniga qo'yamiz endi shu narsani. Ya'ni x ning o'rniga y ning o'rniga minus x qo'ysak ham bo'ladi. 1 taqsim x ning 4-chisi plus 1 taqsim minus x ning 4-chisi bo'ladi. Y ning o'rniga 162. Hop, 2 ta x 4 bo'ladi, teng 162. U holda davom ettiramiz mana bu yerdan. Shuni davom ettiramiz. 2 bilan 162 qisqartirsak 81. 1 taqsim x ning 4-chisi edi, 81. X ning 4-chisi 1 taqsim 81 ga teng. X teng bo'ladi plus minus 1 taqsim 3 ga. Y teng bo'ladi minus plus 1 taqsim 3 ga chunki minus y edi-da. Xo'p, demak misol yechimi quyidagicha 1 taqsim 3 minus 1 taqsim 3. Minus 1 taqsim 3 1 taqsim 3 ko'rinishidagi javoblarga ega bo'lar ekanmiz. Mana bu yerda tozalab tashlaymiz va oxirgi so'ralgan savolni javobini beramiz. Shartlarni qanoatlantiradigan x, y nuqtalari orasidagi masofani toping. Kesma uzunligini toping degan. Bu x 1 minus x 2 ni kvadrati, y 1 minus y 2 ni kvadrati formulasini topamiz. X o'rniga 1 taqsim 3, mana bu x 2 ni o'rniga. 1 taqsim 3 minus 1 taqsim 3, ya'ni plus 1 taqsim 3 kvadrati. Bu ham xuddi shunday bo'lar ekan. Kvadrat. Hisoblasak, xo'sh. 2 taqsim 3 yoki 4 taqsim 9. Bu ham 4 taqsim 9 chiqar ekan. Natijada 8 taqsim 9 bo'lar ekan. Endi 8 dan bilasiz nima chiqadi? 2 yozasida 2 chiqadi. 9 dan esa 3 chiqadi. Javobimiz 2 taqsim 3 E javob variantiga mos keladi. Shu bilan ikkinchi va undan yuqori darajali chiziqli chiziqli tenglamalar sistemasi ikkinchi ondan yuqori darajali tenglamalar sistemasi mavzusida berilgan testlarimiz tahlili o'z oxiriga yetdi. Sizlar bilan Mirzo Qurbonov bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishamiz.